Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube. Assalomu alaykum. Soqali ishlar bilan qiziqadiganlar, soqalsiz ishlar bilan qiziqadiganlar, umuman yaxshi narsalar bilan qiziqadiganlar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. O'tgan safar hamma kommentariyada diqqat qilishdi. O'rkini o'rinchi qani, kelmaydi, sallam bilan o'tirmaydi. Ha, o'tiribdi, hozir ko'rsataman. Blogerlar bilan o'tiribmiz. Ishqilib, bolalar, hali yaxshilikni yomonlikni tarqatadiganlar hammasi mana shu yerda. Mana o'tirishdi. O'tgan safar juda ko'p odam so'radi kommentariyada. Erkin O'limovich yo'q, nima kelardi? Mana. Assalomu alaykum. Erkin O'limovich kel, o'tgan safar nima kelmadi, shuni aytding mana. O'tgan safar chaqamasdan kelgan. Yomon gapirmang. Ya aytishdi, telefon ham qilgandi, kelasizmi siz? Qurilish qilyapmanmi? Ya qurilish qilyapdingiz. Operatsiya. Uzr, lekin o'shanda biz loyiha olib boryapdik, bitta insonni uyqu beryapdik. O'shanda o'sha opani operatsiya kunida. Ha, yana men to'plab qo'yacham. Yo, to'g'ri. Agar uzr esimdan chiqib qoldi. Operatsiya kunida 300 so'mlik kelib olmagan. Kim so'radi? Lekin kim so'ragan bo'lsa, hammaga rahmat, qo'limiz ko'ksingizda. Joylasin. Ha, kanaliga o'ting erkin o'rini eshitdi. O'zini nimasi yana batal tushunadi. Oybek Raimberdiyev. Assalomu alaykum. Oybek Qosimov YouTube kanalida kuzatib boruvchilari. Soqali ishlardan gaplashish kerak. Soqali ishlar. Hayotbek, endi Hayotbek hamma taniydi o'zini shogirdlarini. Deklama bo'lar Oybek aka. Mana bugun eng qizig'i bor. Mende kısa yukumuz görünür ki. Ya kızım bak, saat 12'den 11'de bana yakındı. O şimdi 3'te video yüklep geliş günü gidiyorum her şey bana. Doğru olsa. O da hava hayra böyle. Katta 3'te video günü gidiyorum. Yüklediniz mi o zaman? Ha, tabii. 30'teyiz ama. En faal, meşet hareket kılıp abonelçiler için tüm mi bazar sağ... Sizler okulayken, ben de yol yürüyken bana meşet bana böyle. Doğru olsa. Yeterli seherde bazar yürüyken. Hop. Endi o'zingiz aytib bering mana. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Akmal. Nima deyak ham? Mana o'zingiz qana saqiz aytib bering to'g'risi. Men Akmal Uljayev, bloger, avto bloger mana Samarqanddan. Mana shunday Uzabzor akamiz, Muhammadjon akamiz mehmonlikka chaqiribdi. Juda chiroyli bir dasturxon qilib, gap yo'q, hurmat uchun mana keldik. Samarqanddan kelishdi, vey. Keyin mana shu yerda hamma o'tirgan blogerlarni Samarqandga adilni o'zim chaqiraman. Yig'ilishi bir borsanglar, mana Erkin aka biladilar. Borib keldik. Oybek aka biladi. Yana bir marta aytamiz, qo'limiz ko'ksimizda. Biz bunaqa deb o'ylamagandik. Samarqandga bordik. Biz o'yladikki, umuman boshqa narsani o'ylagandik. Ma'lumotlarimni men bilaman. Hozir meni obunachilar aytadi, qachon kelasizlar deb boshlaydi, deymi, to'g'risi? Istalgan payt, istalgan 24 ga 7 ochiq Samarqand. Sizlar uchun. Yana bitta narsa, Oybek aka shu joyni kesmang. Ha. Xo'p, xonadonga tanishib ko'rsatib, qachon boraylik? Sizlarnikiga. O'tgan safar aksiya videomda, xo'p. Avgustda degansiz. Ha, avgustda aytgandim. O'tib ketdi-ku. Bo'ldi dedi. Hozir bas qoldi. Achindi, bro. Yo'q, yo'q. Men yangi yo'lyapman. Plan selni o'shini qo'yib olay keyin. Hozir. Sen qachon qo'ydingiz? Bu yil sel, yil уже qurilish boshlanadi, nolizi, keyin yilga bitsa. Ha, 2021 ga deylik. 2021 ga men oldingizga kelsam 2022 demayin lekin. Yo, 2021 da точно meni uyim bo'ladi, уже ushbu video qilaman. Xudo xolasin. Inshaalloh, to'g'risi. Bu konkret. Bitta turadi shu YouTube da. Ha, qoladi bu, to'g'risi. Mana olib berayin dedi kanalda, meni uyimni ko'rasiz. Hozir to'g'risini aytib beray, men uyni qilish uchun emas, haligi hammaga aytib turgan Oybek o'zi remont qildi. Men uyimni вообще remont qilmayman, to'g'risi. Hozir ko'rsatadigan emas. Oz million gapirayotgan odam shuna dedi. Menda hozir maqsad investitsiya bo'ldi. To'g'risi. Aboy yirtilib ketsa aboyda ham to'g'ri. Aksiyasi bormi? Yangi uyda qilamiz bu narsani. Aksiyasi bormi o'zi? Aksiya olasizmi? Aksiya shu bor, bolalar bor, finansistlar shug'ullanadi. O'zingizda qancha aksiya bor? Qaysi kompaniyaga bor? Bilmayman qaysi kompaniyada. Ish qilib aksiya olib sotishadi o'zlari. Qattiq. Investitsiya. Robert Yasaki bo'yicha. Yo, meni formula. Ana u Marjan, siz ya buning budjeti 40% shuna navbat sizga keldi. O'zingizdan gapirib berasizmi endi? Siz navbat. O'shang. Yo, mening. Assalomu alaykum. Obiyaga hamma obunachilari. YouTube'da hayot yo'llari degan kanalni buzamiz. Mana 103 ming da podpiskasi bor. Qo'y. Shuncha yig'olgancha nima ekansizlar?
Mana bu akam haligi dehqonchilik, teplitsa, teplitsa diqqat qorishdi. Mana mash akam umid, umid o'z deb kirsalar ham, mana shu dehqonchilik teplitsa bo'yicha mash akam. Uzini pastrozdagi top pishib, keyingi yilgacha yetkazib beradigan akam shunday saqlab beradigan. Ha, mash akam deb bo'ldi. Gapirasizmi? Assalomu alaykum, Oybekjon obunachilari. Ha, biz Vodiy savdosi kanalimiz. Uzamzovdi shogirdlaridan, Oybekjon shogirdlaridan. 1 yil bo'ldi kanalni ochganimizga, 170 mingta bo'ldi. Bo'l. Xala yo'man. Assalomu alaykum. Oybekjonning obunachilari. Mana bugun biz hozir Muhammadjon aka Uzabzorda ziyofatida dasturxonada o'tiribmiz. Nima deymiz? Shunaqangi oqibatlik blogerlar ichida yaxshi xursandchilik kunlar ko'payversin. Obunachilariga ham omad, Oybekjonning o'ziga ham ishlariga rivoj tilaymiz. Soqqa-soqqalarda katta-kattalardan ishlab yurishaversin. O'zi kanalingiz? Kanalim Baraka O'z. Noinki, şu Muhammadjon aka ham shogirdlarimiz, xudo xolisa. Aslida harakat qilyapmiz-da. Kanalimiz reklama qilyapti. Kanalimiz Baraka O'z, yangi kanal hali. Ko'rmaganlar bo'lsa, qidirib ko'rsanglar bo'laveradi. Yangi darajada bo'ladi. Kapitanida bo'lasiz. Yana bir marta. Bizam navbat bizga keldim. Assalomu alaykum, obi aka kuzatuvchilari. Men YouTube'dagi Uyabzor kanalini admini bo'laman. Uzabzor Muhammadjon akani ukasi bo'laman, qaynog'asi. Hozirgi kunda birgalikda ishlayapmiz. Rahmat hammaga. Bağdagi? Rasulxonchi rahmat qo'ydi. Assalomu alaykum, hurmatli turib gapiryapti, hamma men ham turib gapiray. Assalomu alaykum, Oybek akani ashaddiy obunachilari. Ha, o'tiraveran aka. Hop. Ali Us kanalining adminiman, ismim Mahmudjon. Do'stim Muhammadjonning shogirdlaridan va o'zimda hozirdan ustozim deb aytaveraman, Oybek akamni. Hamma ustoz deyapti, biz ham ustoz deyaveramiz. Xo'p, hammaga yaxshi kayfiyat. Akamni, do'stimni bugungi ehson qabul bo'lsin. Kanal qaytqani bilan va qizchasini yaxshi inson bo'lsin. Iloyi. So'z navbat kimga endi? Akamga. Ana hamma ko'rdi. Hamma ko'rib zerikib ketgan. Ne to'g'risi? Katta yo'qman, xafa bo'lmaysizlar. O'zingiz yurgansizmi? To'g'ri. Nigoh studiya admini Muhammadjon. Uzoq umr ko'ring. Shunaqa o'tirishimiz ko'payversin. Baraka top. E'tiboringiz markazida Uzabzor. Shu endi o'zimga o'zim baxt tilayman, Eshoni Bahodir dedi. Baxtimga sog'lik. Rahmat shunchalik kelibsizlar. Ha? Rahmat. Hurmat qilganinglardan keldinglar. Shunchalik chaqirsak, bir og'izim aytsak, oralarda kelmaganlar ham bor. Eshitib, bilib, boshqa bo'lib, osh yoqmadimi kimgadir? Zo'r, zo'r. Yaxshimi, yoqdimi? Dasturxondan nima kamchilik bo'ldi? O'zingizga aytamiz. Ko'pchilik kam bo'ldi, kamchilik ko'p bo'ldi. Mayli, shunday qilib shunaqangi dasturxonlarni yozish, yana hozir mana shu asartilar to'g'ralgani kirib ketdi, to'g'ralib chiqadi. Xudo xolasa yeb o'tirib, yeb ichib, mehmon bo'lib, mehmonga chaqirsanglar borib, iloyim mana shunaqangi yurishimiz, aqlligimiz, inoqligimiz ko'p bo'lsin. Sizlarga ham bo'lsin demayman. Kanallarni qaytarib tiklab olish. Chunki undan oldin sizlar kanallar vizlom bo'lmasin. Eng asosiysi, vizlom bo'lganlar ham bor. Bitta o'zim emasman. Dardga ham dardlar bor. Lekin shunaqangi qiz farzand ko'rish, farzandli bo'lish, uylanish hammaga nasib qilsin. O'rtoqlar, hamkasblar, topishinglar, daromadinglar bundan ham ko'paysin. O'ylaymanki, mana oz kelgan insonlardan bir nechta savollarni oldik, javoblarni oldik, kimgadir nimadir ma'lumot bo'ldi. Va mana eng oxirida kelgan insonlardan ham qanaqadir ma'lumot oldik. Nima ekan? Qat kelar ekan shu soliqdan tuda-suda. Shuning uchun mana shunaqangi yig'ilishimiz bo'lsa, mana bilmagan narsamiz bir-birimizni o'rganamiz, boshqa qilamiz. Xudo xolasa, qatorimizdan, safimizdan arimaylik. Yaxshi o'ynab, kulib, yeb, ichib yuraveraylik. Sizlar bilan men Muhammadjon Uzabzor keyingi videolarda ko'rishguncha. Ilohim. Agar sizlar mana shunaqa bloger bo'lib, mana shunaqa soqol ishlar bilan shug'ullanayotgan ko'rgan blogerlaringiz kamida o'sha 3000 dollar bor, 4000 dollar topayotganlar bor, 2000 dollar topayotgan blogerlar bor.
Sizler şunaka blogger bo'lib, bize şunaka jamoamizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, bizning online kursimizga qo'shilinglar. Online kursimiz doimiy ravishda bo'lib boradi. Doimo yangiliklar kiritib boriladi. Online kursda bizning online kursda faqat blogger emas, mana shu ko'rganlaringiz yonimda o'tiruvdi. Pastda yarimi, 3-4-5 tasi shogirdlar edi. Bizda siz biznes blogger bo'lasiz. Ya'ni siz qanday qilib biznes qilishni o'rganasiz? Qanday qilib pulni boshqarishni o'rganasiz? Qanday qilib YouTube'da blogger bo'lishni o'rganasiz? Kursimizga qo'shiling, xohlasangiz biznesmen bo'ling, xohlasangiz blogger bo'ling. Xohlasangiz yaxshi pul topadigan odam bo'lasiz. Mana shu nomerga murojaat qilsanglar, hamda o'quvchilarga javob berib, chiroyli qilib tushuntirib beradi. Sizlar bilan Manoybek Qosimov, biznes blogger. Sog' bo'linglar.